parij 2024 ming yigirma to'rt olimpiadasi davom etadi bugun ya'ni o'ttiz birinchi iyul kuni o'z ishtirokini o'tkazgan sportchilarimizning natijalari bilan tanishib chiqing boks bo'yicha jahon chempioni asadxo'ja mo'yidinxo'jayev olimpiya o'yinlaridagi debyut jangini muvaffaqiyatli o'tkazdi misrlik omar elavadiga qarshi ringga ko'tarilgan yurtdoshimiz o'zining kuchli va aniq zarbalari qarshisida raqibini ojiz qoldirdi endi u o'z bahsini 3 avgust kuni o'tkazadi boks bo'yicha o'zbekiston terma jamoasi a'zosi abdumalik xalakov ham o'z ishtirokini g'alaba bilan boshladi 2 davrada bahslarga kirishgan hamyurtimiz shvetsiyalik nabil ibrohimga hech qanday imkoniyat qoldirmadi va chorak finalga yo'l oldi Kamondan o'q ochish bo'yicha vakilimiz ziyodaxon abdusattorova chexiyalik sportchiga qarshi bahsga kirishdi va unda to'rtu ikki hisobida mag'lubiyatga uchradi shu tariqa ziyodaxon turnirdagi ishtirokini yakunladi Kamondan o'q ochish bo'yicha o'zbekiston terma jamoasi a'zosi amirxon sodiqov olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini yakunladi hamyurtimiz ikkinchi davrada london 2022 yozgi olimpiya o'yinlari chempioni italiyalik mauro Nespoli to'rtu olti hisobda imkoniyatni boy berdi u biru o'n olti final yo'llanmasi uchun kurashda mario damiyanni taslim etgandi mahoratli dzyudochimiz tokio ikki ming yigirma yozgi olimpiya o'yinlari sovrindori davlat bobonov kutilmaganda olimpiadadagi ishtirokini erta yakunladi hamyurtimiz ilk davrada birlashgan arab amirliklari terma jamoasi a'zosi aram grigoryan bilan to'qnash keldi afsuski jang grigoryan foydasiga hal bo'ldi va bobonov olimpiadadagi ishtirokini yakunladi dzyudo bo'yicha o'zbekiston terma jamoasi a'zosi gulnoza matniyozova parij 2024 yozgi olimpiya o'yinlaridagi ishtirokini yakunladi ikkinchi bosqichda yaponiyalik saki nizoi bilan bellashgan yurtdoshimiz imkoniyatni boy berdi 70 kg vazn toifasida tatamiga ko'tarilgan gulnoza Matniyoz va dastlab koreya xalq demokratik respublikasi vakili son hi munga qarshi tatamiga chiqqandi murosasiz kechgan bahsda gulnoza g'alabani ilib ketdi ammo sportchimiz keyingi bosqichda o'z ishtirokini yakunladi nurmatov va safaraliyev juftligi ishtirokini yakunladi akademik eshkakka ish bo'yicha o'zbekiston terma jamoasi a'zolari shahzod nurmatov va sobir safaraliyev uchun parij 2024 yozgi olimpiya o'yinlari o'z poyoniga yetdi yengil vazn toifasidagi sportchilar o'rtasidagi bellashuvlarda qatnashgan hamyurtlarimiz C finalda ishtirok etib 3-chi bo'lib marraga yetib kelishdi ushbu natija bilan hamyurtlarimiz olimpiadani 15 beshinchi pog'onada yakunlaydigan bo'lishdi endi esa siz bokschilarimizning keyingi bosqichdagi raqiblari va jang sanalari bilan tanishib chiqishingiz mumkin 63,5 kg vazn toifasida ruslan abdullayev 1 avgust kuni kanadalik at sanfordga qarshi ringga chiqsa shu kuni lazbek mullajonov braziliyalik keno Machado bilan kuch sinashadi 2 avgust kuni esa bahodir jalolov avstraliyalik teremona junior bilan jang olib boradi hasanboy do'smatovni esa qozog'istonlik tajribali bokschi saken bibosinovga qarshi jang kutib turibdi shuningdek to'rabek habibullayev kubalik arlen Lopez Cardonaga qarshi ringga chiqadi 3 avgust kuni abdumalik halokov ispaniyalik Jose brotnsga qarshi jang qiladi xuddi shu kuni asadxo'ja mo'ydinxo'jayev nikola terteryanga qarshi ringga ko'tariladi bilasiz ayollar o'rtasidagi bahslarda sitora turdibekova ham keyingi bosqichga yo'l olgan nigina uktamova esa turnirni ancha erta tark etdi sabina boboqulova va nabahor hamidova endi bahslarga kirishadi